Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshim O'zbekistondan iqtisodiy va moliyaviy tahlilchi Abdulla Abduqodirov. Abdulla aka, xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimdan xursandman. Assalomu alaykum. Rahmat. Men ham xursandman. Va alaykum assalom. Abdulla aka bilan bugun biz O'zbekistonda koronavirus inqirozi davrida davlat tomonidan ko'rsatilgan, davlat tomonidan aholiga ko'rsatilgan iqtisodiy choralar va moliyaviy choralar haqida gaplashmoqchimiz. Abdulla aka, mana har bir davlat, butun dunyo bo'ylab har bir davlat bu krizis davrida o'ziga yarasha, o'ziga xos yordam ko'rsatdi aholisiga, lekin mana BBCga juda ko'p murojaatlar bo'lyapti oddiy odamlardan, butun respublika bo'ylab shunday bir murojaatlar kelib tushyapti bizga, ya'ni hech qanday yordam olishmagani, qiynalib qolishgani va karantin davrida ish yo'qligi tufayli norasmiy ishi bo'ladimi yoki oldindan ishsiz bo'lsa yana ham qiynalib qolayotganini aytishyapti. Endi hozir aniq qanday yordamlar berilganini birma-bir aytib chiqadigan bo'lsak, bu juda katta mavzu. Siz o'zingizga qaysilari ma'qul keldi, qanday yordam berildi va qanday yordam berilmaganidan siz norozi bo'ldingiz? Endi birinchi navbatda aholiga umuman yordam berilmadi degan fikr menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak, noobyektiv bo'lsa kerak. Nega deganda ko'pchilikda shu xususiyat bor, haligi qilingan yaxshilikning ahamiyati uncha katta ko'rinmaydi. Lekin mana aholiga, menga shaxsan mana fikrini bildirish so'radingiz. Masalan, olaylik, kommunal to'lovlarni to'lash muddati kechiktirildi. Yer mulki, mulk solig'i to'lash muddatlari ham kechiktirildi. Prezidentni 5 ta qarori qabul qilingan bo'lsa. Iste'mol kreditlarini to'lash muddatlari kechiktirildi. Undan tashqari krizisga qarshi kurashish uchun zaxira tuzilib, Moliya vazirligi qoshida bu zaxiraga bugungi kunda 7.5 trillionga yaqin pul yig'ilgan bo'lib, ana shu pullarning asosiy miqdori sog'liqni saqlash sohasida, ya'ni sog'liq saqlash tizimini kuchini oshirish, mana shu COVID-19 ga qarshi kurash samarasini oshirishga qaratildi. Bir necha joylarda karantin zonalari qurildi. Ba'zi bir kasalxonalarni qudrati oshirildiki, shu kasalga qarshi kurasha olishdi. Oziq-ovqat va meditsina mollarini import qilish bo'yicha turli import to'lovlari, aktsizlar bekor qilindi. Yakka tartibda faoliyat ko'rsatayotgan bir nechta korxonalarga ularni soliq, daromad solig'i to'lashlaridan butunlay voz kechildi. Bu ham bir katta bir daromad, bu katta gap. Banklardan kredit olgan, iste'mol kreditlari olgan aholi qatlamlari ham bu iste'mol kreditlarini qaytarish muddatlari kechiktirildi. To'g'ri, balki biz aytgan mana shu hamma gaplar aholini ma'lum bir qismiga tegishli bo'lib, asosiy qismiga bu gaplar taalluqli bo'lmaganligini tan olishimiz kerak. Aynan shu asosiy qismidan siz aytgan kamchiliklar haqida ko'p noroziliklar kelib tushyapti. Boshqa mamlakatlardan farqli o'laroq O'zbekiston aholiga bevosita moddiy yordam bermadi, ya'ni pul tarqatmadi. Nima uchun bunday ish qilinmadi degan savolga menda to'g'ridan-to'g'ri javob yo'q. To'g'risini aytsam, men ham buni mantiqini tushunmayman. Kimnidir haligi korrupsiyasiga, kimnidir o'g'riligiga shama qilib turib, bunday sxemadan voz kechish iqtisodchi sifatida men ham bu fikrga unaqa qo'shila olmayman. Chunki mana karantin davomida biz o'sha tadbirkorlardan yordam olib, turli xususiy shaxslardan yordam olib, eng kam ta'minlangan oilalarga baribir moddiy yordam berdik. Butun oziq-ovqatini karantin davomida ta'minlab berildi va bu sohada xalq juda minnatdor bo'ldi. Lekin baribir eng kam ta'minlangan oila bilan deganimiz bilan uni karantingacha bo'lgan kam ta'minlanganligi aniq bo'lgan oilalarga yordam berildi. Lekin karantin davomida og'ir ahvolga tushib qolgan oilalarga bevosita yordam bera olmadik. Chunki ko'pchilik ishini yo'qotdi, bor daromadidan ayrildi. Mani taxminim bo'yicha aholining bir 70% daromadsiz qolib ketdi. Shulardan bir 50% bugungi kunlarda o'shandagi qandaydir moddiy yordamga muhtoj. Ana shu moddiy yordam masalasini hal qilmasdan turib, iqtisodiyotimizni yanada ko'tarib, bir izga tushirib olish masalasi juda og'ir bo'ladi. Boshqa mamlakatlarda bevosita aholiga yordam ko'p berildi.
Germaniyani ham, AQSh ham, Yaponiyani ham misolda keltiring. Hatto Rossiyada ham bu amallar amalga oshirildi. Lekin O'zbekistonda hozirgi kunga qadar bu aholiga to'g'ridan-to'g'ri moddiy yordam berish masalasi hanuzgacha o'rganib chiqilmoqda. Men aytmoqchimasmanki, hukumatda bunday fikr yo'q deb. Bor, ko'rinib turibdi. Bilamanki, hukumatning turli idoralari o'rtasida bu masala hali ham aktual qo'yilyapti. Hali ham uni amalga oshirish yo'llari o'ylab turibdi, lekin hali aniq bir qarorga kelinmagan. Lekin yana qancha kuch mumkin bu borasida? Mana siz aytdingiz boshqa davlatlar tajribasini. Xususan uzoqqa bormaylik, yaqin qo'shnimiz Qozog'istonda ham odamlarga pul berildi, qo'liga qiynalib qolgan oilalarga, fuqarolarga. Undan tashqari mana Gruziyani aytaylik, u yerda voucherlar, ya'ni oziq-ovqatga voucherlar berilgan odamlarga. Lekin O'zbekistonda yana qancha kutiladi agar bunday qaror qabul qilinishi kerak bo'lsa? Va siz, demak, qabul qilinishi kerak shunday qaror deb o'ylaysiz? Men ham shu fikrdaman, chunki menimcha hali aholini qanchalik qashshoqlashganligi haqida juda unaqa bir aniq tasavvur yo'q shekillidi. Chunki ko'pincha endi bilasiz, joylardagi hukumat vakillari, ya'ni hokimlar haqiqiy ahvoli sal burttiribroq, sal haligi chiroyliroq ko'rsatishga harakat qiladi. Lekin menimcha aholini qanchalik qashshoqlashgan darajasi haqida aniq bir ma'lumotni o'zi yo'q deb o'ylayman. Bu ma'lumot albatta Markaziy bankki tomonidan ham berilishi mumkin, Davlat statistika qo'mitasi tomonidan ham berilishi mumkin. Lekin baribir, masalan, aytaylik, 4 ta odamdan ikkitasi aholi qashshoqlashgan, ikkitasi yo'q, normal desa, demak, odamda bir fikr chalg'ish bo'ladi, qaysi bir holat haqiqatga yaqinroq degan savol baribir. Bu borada maxsus vazirlik ham tuzilgan-ku, Abdulla aka, maxsus kambag'allikni qisqartirish bo'yicha vazirlik tuzilgan. Ya'ni bularning ishi emasmi bu mana shularni sanab chiqish? Gapingiz to'g'ri, juda qo'shilaman. Vazirlik tuzilganiga 2 oy bo'ldi, lekin undan oldin ham bu vazirlikning asosiy vazifalaridan biri aholining daromadlarini real darajasini hisoblab chiqish va unga nisbatan bo'lgan o'zgartirishlarni kiritish kerak edi. Menimcha shu harakatlar mana endi boshlanyapti, lekin to'g'ri, gapingizga 100% qo'shilaman. Mart, aprel, may, mana iyun kirib keldi, 3 oy deyarli bo'lyaptiki, bizda bu sohada qaror qabul qilinishi kerak edi, lekin nimandir menimcha shu qarorni oxirgi qabul qilishga nimadir to'siq bo'lyapti yoki bir aniqlik kiritish kerak. Antikrizis fond tuzildi, inqirozga qarshi jamg'arma tuzildi va u yerda 27-mayda Moliya vazirligi chiqargan hisobotga ko'ra suv ta'minoti va irrigatsiya tadbirlari bilan bog'liq xarajatlar deb bir qismi berilgan 504 milliard so'm, ya'ni bu yerda mana 10 milliard so'm orolni qutqarish jamg'armasiga o'tkazilgan, 61 milliard so'm hududiy suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatlarga va boshqa. Bular naqadar maqsadli deb o'ylaysiz mana shunday xarajatlar? Agar bu yoqda odamlarga yeyishiga ovqat topolmay turgan bir paytda hozir orolni to'ldirish bo'yicha pul ajratish, nima uchun krizis fondini jamg'armasidan ajratilishi kerak? Biz bu maqsadli ajratilgan pullar oxir oqibatda kimga yetib borganiga ham e'tibor berishimiz kerak. Orolni saqlash fondi deganingiz bilan bu orolni saqlash uchun tadbirlar emas, orol atrofida turgan aholini ichimlik suvi bilan ta'minlashga sarflangan xarajatlar bu. Birinchidan. Ikkinchidan mana hududiy suv ta'minot fondiga tashkilotlarga pul ajratilgan. Ularga boyaga aytganimdek, aholi 3 oy karantin davomida pul to'lamagan, lekin ular faoliyatini davom ettirish kerak. Agar ularni ham faoliyatini davom ettirib, o'sha hududiy suv ta'minotida turli remont ishlarini amalga oshirmasak, ta'mirlash ishlarini amalga oshirmasak, ertaga suv ta'minoti ham to'xtaydi. Ertaga suv sifati o'zgaradi. Bu juda ham katta katastrofaga aylanishi mumkin. Ya'ni bunga yuzasiga qarash kerak emas. Oxir oqibatda bu infrastrukturaga sarflangan xarajatlar aholini shu kundagi turmush darajasini ushlab turishga qaratilgan xarajatlar. Chunki biz siz bilan hozirgi kunda na energetikaga, na suv ta'minotiga, na kanalizatsiyaga, na gaz ta'minotiga pul to'lab qoyil qilib qo'yganimiz yo'q. Ko'pchilikning qarzi judayam to'planib qolgan. Hali bu sohada ham mana avgust, sentyabr oylarida yana bitta qaror qabul qilinishiga aminman. Chunki aholining to'plangan qarzi judayam katta, uni karantindan keyin ham to'lash qobiliyati, birdaniga to'lash qobiliyati kam bo'ladi.
Hala bunday harcatlar oldimizda turibdi. Men aminmanki bu karantin qancha oy bo'ladi, bo'lasiga qaramasdan turib, aholi tomonidan to'plangan qarzlarni to'lash quvvati borgan sari kamayib boraveradi, chunki daromad olish imkoniyati pasayib boraveradi. Mana sekin-sekin bosqichma-bosqich odamlarni ish faoliyatini tiklashga qaratilyapti, lekin ish faoliyati tiklangani bilan aholidagi ilgaridagi haligi talab, ilgaridagi sarflash quvvati yo'q. Faqat aholi o'zi uchun eng kerakli bo'lgan meditsina va oziq-ovqat ta'minoti bilan band, boshqa hamma xarajatlarni chetga chiqarib qo'ygan. Buni hammamiz bilamiz. Aynan shundan kelib chiqishimiz kerakki, o'sha 7,5 million milliard, kechirasiz, 7,5 trillion to'plangan pul, o'shandan 3 deyarli yarmi ishlatilgan deylik, lekin yarmi boshqa maqsadli to'lovlar uchun ajratilib turibdiki, chunki biz hali oldinda to'la bilmaymiz. Nimalar turibdi bizni, nimalar kutyapti? Shu narsani unutmasligimiz kerak. Biz doim bugungi kunga qarayamiz, oldinda qanday kattaroq qiyinchiliklar balki bor-ku, bordir degan masalaga bir o'ylab qarashimiz kerak. Lekin endi birovning qorni och bo'lsa, bola chaqasini qornini to'yg'iza olmayotgan bo'lsa, u albatta ertangi kunni o'ylagisi kelmaydi, bugun omon qolishni o'ylaydi, shunday emasmi? Abdulla aka, mayli, mana siz aytdingiz, ertangi kunni o'ylamayapmiz deb. Ertangi kun qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Iqtisodchi, moliyachi sifatida siz qanday bashorat qilasiz ertangi kunga, kelgusi bir necha oyda bo'ladigan O'zbekistondagi iqtisodiy ahvolni? Eng avvalo mani bir katta orzuim shuki, mana shu kasallik tarqalishi va uni yomon oqibatlari bilan bo'lgan sharoitni biz qo'lga olib, unicha qo'ldan chiqib ketmaslikka yo'l qo'ymasligimiz kerak. Endi mana eng muhimi kasallikka bo'lgan, mana COVID-19 ga bo'lgan munosabatni ham sekin o'zgartirish vaqti keldi. To'g'risini aytganda, chunki bitta mana ko'rib turibmizki, 80% aholi bu kasallikka balki yuqqandir. Olimlar ham aytib turibdiki, olimlarning gapi fikri bo'yicha 80-85% aholi bu kasallikni yuqtirib, hatto uni sezmaydi ham borligini. Demak, ular tarqatuvchilar, bu kasallikni tarqatuvchilar. Birinchidan, ikkinchidan, xo'p, kasal bo'lganlarning ichidan 1-2%igina ilgarigi xurujli kasalliklarni avj olgani bilan juda qattiq talafotlar ko'radi. Demak, butun sog'liqni saqlash tizimi ana shu 1-2% aholini saqlab qolishga, sog'liqni saqlashga qaratilgan bo'lish kerak. Butun 100% aholini bu kasallikdan olib qolaman deb harakat qilish o'zining samarasini bermaydi va bu juda katta sarflarga olib kelyapti. Juda katta davlatni fondlarini, byudjetini yeb qo'yapti. Shuning uchun kasallikka qarshi kurash taktikasini kasallik oqibatlariga qarshi kurash taktikasi bilan almashtirishimiz kerak bugungi kunda. Shundagina biz bir situatsiyani, ya'ni sharoitni boshqacha bir ko'rgan bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi, boyaga aytganimdek, aholiga bevosita moddiy yordam berish masalasi bugungi kunda eng dolzarb masalalardan bittasi. Bu masalada tezroq qaror qabul qilib, bu bilaman, aniq bilamanki, mahallalarda, joylarda va mana shu blagotvoritel, ya'ni aholiga yordam berish fondlarida albatta bu ro'yxatlar bor. Ana shu ro'yxatlardan kelib chiqib va Markaziy bankka ham o'zini turli yo'nalishlarda kuzatuvlar o'tkazgan, ularda bu ma'lumotlar bor, Davlat statistika qo'mitasida ma'lumotlar bor va bitta aholini ro'yxati bor mehnat birjasida kim murojaat qilgan, ish yo'qotgan sababidan ana shularni hamma ro'yxatlarni birlashtirib turib, bugungi kunda eng muhtoj bo'lgan aholiga yordam berish masalasi eng aktual masalalardan bittasi. Men o'ylaymanki, o'sha Moliya vazirligi qoshida tuzilgan krizga qarshi jamg'armaning bitta yo'nalishlaridan biri albatta aholiga bevosita moddiy yordam ko'rsatish bo'lib qoladi. Lekin bu qachon yuzaga keladi, buni ayta olmayman. Lekin bu masalani hal qilmay juda oldinga siljishimiz qiyin bo'ladi. Qancha kutish mumkin, bilmayman. Bu masala bir hafta ichida hal bo'lar, balki 10 kun ichida hal bo'lar, lekin buni hal qilish kerak. Mana aytdingiz, siz hozir shu oqibatlari bilan kurashgan yaxshiroq, butun 100% aholini karantinda ushlab turgandan ko'ra deyapsiz, lekin o'tgan hafta yangi rekord O'zbekistonda qayd qilindi, shunday emasmi? Koronavirusni yuqtirganlar borasida, demak, xavf hali ham saqlanib qolyapti va o'sishda davom etyapti O'zbekiston misol. Endi qarang, xavf, hayot borki xavf bor. Rakdan xavf bor, tuberkulyozdan xavf bor,
mingta kasallikdan xavf bor. Bitta kasallikda kurashamiz deb turib, butun hamma iqtisodiyotni o'tkazib qo'ymaymiz-ku. Shuning uchun biron bir jamiyatda bir nima deydi, trezvi bir, ya'ni hamma tomonidan o'ylangan bir fikr bo'lishi kerak. Bunaqa iqtisodiyotni to'xtatib qo'yib, bitta kasallikka qarshi kurashamiz deb turib, bu umuman noto'g'ri taktika, noto'g'ri strategiya. Bu bilan hech qachon hech narsani erishib bo'lmaydi. Ya'ni buni orqasidan aholini moddiy darajasi tushib ketadi. O'limlar soni yanada ko'payadi. Buni kimga keragi bor? Shuning uchun bir fikrga kelishimiz kerak. Bo'ldi, bu kasallik to'g'risida meditsina ahli o'rtasida ma'lum bir fikr paydo bo'ldi. Unga qarshi kurashish metodikasi butun turli mamlakatlarda kuzatildi va ma'lum bir fikrga kelindi. Ana shu ilg'or, eng ilg'or tajribadan kelib chiqib turib, bundan jo qo'rqib hali hamma yonni yopib, undan hech kimga foyda bo'lmayapti. U o'zining samarasini hech qachon bermaydi. Aytamanku, biz bugungi kunda o'sha kasallik keltirgan yomon oqibatlarga qarshi kurash taktikasini qo'llashimiz kerak, lekin hammani kasallikdan asrab bo'lmaydi. 1000tasi kasal bo'lsa ham, masalan, bir kunda 900tasi simptomsiz buni o'tkazsa, bu kimga zarar, kimga foyda? Kimga zarar beradi? Demak, organizmni o'zining kurash mexanizmlari bor. Mana hozir O'zbekistondagi vaziyat, siz aytgandek va unga qo'shimcha aytadigan bo'lsam, haqiqatan iqtisodiy vaziyat qiyinlashyapti, chunki ish yo'qotgan odamlar bor va hatto migratsiyada bo'lgan odamlar qaytib kelyapti. Ya'ni xorijiy migratsiyada ular u yoqda ishini yo'qotib O'zbekistonga qaytib kelishgan. Mana 2 millionga chiqdi deb aytildi ishsizlar ro'yxati. Sizningcha O'zbekiston o'zi jamiyatidagi tartib-qoidalar o'zgaradimi kelajakda? Hukumat qanday saboq chiqaradi? Aholini qo'llab-quvvatlash borasida yoki ish bilan ta'minlash borasida o'zi saboq chiqaradi deb o'ylaysizmi? Albatta, bu saboqlar eng birinchisi hukumat bilan aholi o'rtasidagi dialog kuchayadi deb o'ylayman. Bunga aminman. Ikkinchi saboqi aholiga bevosita yordam berilmasa, kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlanmasa, unga keng yordam berilmasa, unga e'tibor boshqacha bo'lmasa, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Mana kecha chiqqan prezident qarori ham, Markaziy bankning qarori ham iqtisodda jonlantirishga maqsad qiladi degan umiddaman, chunki kreditlar berish yillik foizi 21 darajada belgilandi. Endi bu qanday erishiladi bilmaymanku, qanday nimalar hisobiga erishiladi bilmaymanku, lekin bu juda ham yaxshi signal. Ya'ni xususiy kichik va o'rta biznes bunday kreditlarni olish imkoniyatlari kuchayadi. Demakki, umuman mamlakatda moliyaviy resurslarga bo'lgan talab katta bo'lgan bir sharoitda u moliyaviy resurslarni berish ham imkoniyati kuchayishi kerak. Bu eng katta bir yo'nalishlardan bittasi. Ya'ni COVID-19 dan oldin biz inflyatsiyani qisqartirish eng katta maqsadimizni bilgan bo'lsak, bu maqsad endi bu haqda unutishimiz kerak. Bugungi eng katta maqsadimiz iqtisodni bor yo'nalishlar bilan, bor imkoniyatlar bilan ko'tarish. Bu imkoniyatlarning eng muhimi, eng kattasi kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlash, unga moliyaviy resurslarga bo'lgan, uning moliyaviy resurslarga bo'lgan ehtiyojini ta'minlab berish turli vositalar bilan. Bu bo'ladimi, kreditlarmi, bu bo'ladi leasing yordamidan, hammasini yordamini berib, yangi ish o'rinlarini yaratishga kuchli bir platforma yaratib berishimiz kerak. Bu eng muhim yo'nalish. Boshqa hech qanday bizning umidimiz yo'q. Qashshoqlik 1-2 yil davomida kuchayib borsa kuchayib boraveradiki, kamaymaydi. Boshqa mamlakatlardan bizni pul topib kelayotgan mamlakatdoshlarimiz qaytib kelaveradi, chunki u mamlakatlarda o'zining kredisi juda ham yetarli. Lekin xalqaro rivojlanish bankining prognozlariga ko'ra O'zbekiston 2021 yilda 6.6% o'sadi iqtisodiyoti degan prognoz turibdi. Demakki, O'zbekistonning o'zi qaytib kelayotgan ishchi kuchlar hisobiga o'zini iqtisodiy rivojlanishini ko'proq ta'minlashi mumkin. Ya'ni bu rivojlanish O'zbekistonga yanada ko'proq mehnat kuchlari kerak bo'ladi degan signal bilan barobar. Demak, biz qaytib kelayotgan mehnat kuchlaridan umumiy foydalanishimiz kerak. To'g'ri, o'rtacha ish haqi kamayishi mumkin. Aholining real daromadi kamayishi mumkin, lekin
aholiga nisbatan umumiy topilayotgan daromadni taqsimlash mexanizmi qayta ko'rib chiqilish kerak va u barobarroq taqsimlanishi kerak. Boyvachcha boygan sari boyvachcha bo'lib, kambag'al borgan sari kambag'al bo'ladi degan mexanizm bugungi kunda butunlay ishlamaydi. Agar shu mexanizm davom ettirilsa, ijtimoiy noroziliklar kuchayib boraveradi. Abdulla aka, mana bizda ko'p gap bo'ladi rasmiy va norasmiy sektor haqida. Moliya vaziri ham nima uchun aholiga pul tarqatilmayotgani haqida so'ralganda, ko'plar norasmiy sektorda ishlashini va ularni aniqlashning imkoni yo'qligini aytdi va hech kim ularni qayd qilmagan yoki ro'yxatga olmagan. Nima deb o'ylaysiz, mana shu O'zbekiston misolida norasmiy sektorni borligi, juda ko'p odamlar norasmiy sektorda ishlashini o'zi ham hukumatga bir manfaatli narsa emasmi? Ya'ni ular o'zini muammosi bilan, o'zini tashvishi bilan, o'zini qornini to'yg'izib yuraveradi degandek. Juda to'g'ri fikr. Men umuman norasmiy iqtisodiyot degan tushunchaga bir nechta o'zimni maqolalarimda aniqlik kiritishni juda oldinga ko'p surganman. Meni fikrimcha gapni o'sha taraqqiyot va kambag'allikni kamaytirish vazirligidan boshlashimiz kerak. Ular tirikchilik darajasiga yetarli mablag' degan bir tushunchani kiritish kerak. Ya'ni minimal ish haqqi degan tushuncha deymizmi, tirikchilik darajasi nima desak ham nomi maqsad birki, odam bir o'zi yoki ikki kishi, bitta oila, uch kishilik oila, to'rt kishilik, besh kishilik oila yashashi minimal xarajati qanday bugungi kunda va unda indeksatsiya qilish tartibini ishlab chiqishimiz kerak. Aynan ana shu minimal daromad oladigan oilalar, shaxslar umuman daromad solig'iga tortish kerak emas. Faoliyat turi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bu daromad bilan cheklanadigan faoliyatlar hech qachon soliqqa tortilmasligi kerak. Ana shunday shunday qilibgina biz minimal bir kambag'allik darajasini ta'minlab bera olamiz. Birinchidan, ikkinchidan, shu daromaddan kam olinadigan oilalar, shaxslar davlat tomonidan kompensatsiya bo'lib shu darajaga yetkazadigan darajaga kelishimiz kerak. Mana bu eng oliy maqsad. Shuning uchun men o'ylaymanki, shu fundamental masalani hal qilmasdan turib, ja oldinga siljishimiz kam bo'ladi. Bu Moliya vazirligi gapirayotgan, Markaziy bank gapirayotgan gaplar, boshqa-boshqa gaplar, bu hammasi mening uchun bahona. Bahonaki haligi sal haligi chuqurroq tahlil qilsangiz, bu bahona kurakda turmaydi deydi o'zbeklar bir gapi bor. Bu masalani qo'yilsa, siyosiy tomonda bu masala qo'yilsa, hal qilishi mingta yo'llari bor va bu pullarni nazorat qilish uchun bitta narsa kerak. Ya'ni ko'pgina joylarda jamoat nazoratini kuchaytirishimiz kerak. Jamoatga nazorat qo'yib berishimiz va radio, televideniye, gazeta va ya'ni ommaviy axborot vositalari. Ommaviy axborot vositalari kuchidan to'liq foydalanishimiz kerak. Chunki ommaviy axborot vositalari hamma narsani yuzaga chiqarib ko'rsatib berish imkoniyatiga ega va buni ochiq ko'rsatish imkoniyatiga va ana shu kuchdan biz to'liq foydalanish kerak. Ya'ni boyga aytganimdek, jamiyatga ko'proq tayanib, jamiyatga ko'proq ishonib, jamiyat bilan dialogni kuchaytirsak, shunda hamma masalalar hal bo'ladi. Katta rahmat sizga Abdulla aka, suhbat uchun. Sizga rahmat.